Menga ko'rsating. Qo'mol boradi. Siz o'g'lingizni hurmat qilaman. O'g'lim tamaddixonada bir qor bilan yur. Бабушка Клэр его знает. Чарли, поехали. Поехали. Чарчаган, а мог я это чурушке даги маз? Кска, уже умбиш, унол... Дороси, мотервер. Улокчалар, тир... Yaxshi odamlar hamma joyda bor. Imkoniyatini kengaytirmoqda. O'zbekiston tibbiyotida buni ilg'or texnologiya. Elisen ham. Men qolaman. Uni qayerda uchir? Men uylanadigan yoshdaman. So'zlaringga e'tibor berishing xohlayman.